Assalomu alaykum. Tasavvur qiling, erkaklarsiz bizning sayyoramiz qanday bo'lardi? Bu savolga javob berish qiyin, chunki bunday bo'lishi deyarli mumkin emas. Sayyoramizda 7 milliard odam yashaydi. Ularning yarmidan ko'prog'ini ayollar tashkil qiladi. Agar erkaklar bo'lmasa, nima bo'lishini tasavvur qilaylik. Agar erkaklar bo'lmasa, dunyoda ko'plab voqealar umuman sodir bo'lmagan bo'lardi. Ko'pgina urushlar bo'lmasdi. Ko'pgina kashfiyotlar ixtiro qilinmagan bo'lardi. Chunki ilm-fan rivojiga asosan erkaklar turtki bergan. Agar erkaklar g'oyib bo'lsa, avvalgi ayollar sun'iy urug'lantirish orqali er o'rnini mustaqil ravishda to'ldirishga harakat qiladilar. Chunki erkak urug'i butun dunyo bo'ylab kriyo idishlarda saqlanadi. Erkaklar birdaniga g'oyib bo'lib qolsa, qolgan ayollar orasida homilador qizlar albatta qoladi. Ular o'g'il bolalarni dunyoga keltirishadi. Erkaklar va ayollar orasida soni jihatidan juda katta farq bo'ladi. Taxminan bir erkakka 2 mingta qiz to'g'ri keladi. Oradan 16 yil o'tgach, erkaklar soni 100 mingtaga yetadi. Yana 16 yildan so'ng erkaklar soni 1 millionta bo'ladi. Albatta, bu vaqt orasida yo'qotilgan noyob qobiliyatli erkaklarni muhandislar, kimyogarlar, yadroviy olimlarni tiklab bo'lmaydi. Faqat 5 avloddan so'ng hayot oldingi holatiga qaytishi mumkin. Agar erkaklar g'oyib bo'lgach, birorta ham erkak tug'ilmasa-chi? Unda avvalgi hayot hech qachon bo'lmaydi. Erkaklarga xos ishlar, futbol, yadroviy qurollar butunlay yo'q bo'lib ketadi. Vaqt o'tishi bilan ayollar erkaklar qilgan ishlarni o'zlari qila boshlaydi. Zavod, fabrikalarda mehnat qilishadi. Ammo 3 milliard erkakning yo'q bo'lishi iqtisodiyotga yomon ta'sir qiladi. Ayollar ishlab chiqarishni, iqtisodiyot va siyosatni yo'lga qo'yishga majbur bo'lishadi. Asta-sekin ayollar erkaklar ishini bajarishni boshlaydilar. Ularning mushaklari kuchayadi va bu holat oddiy holga aylanadi. Yangi dunyoda ayollik nafosati yo'q bo'lib ketishi mumkin. Ularga achinadigan yoki bosim o'tkazadigan hech kim bo'lmaydi. Tug'ilish to'xtaydi. Ayollarni klonlashtirish boshlanadi. Endi ular hech bo'lmasa ayol zotini saqlab qolish uchun harakat qiladilar. Astag'firulloh, yaxshiyamki hech qachon bunday bo'lmaydi. Biz shunchaki tasavvur qildik xolos. Barcha narsani o'lchov va tadbir bilan yaratgan Allohga hamd bo'lsin.